Mana akalar, yana Planeta 5 sotuvga tayyor. Mana bu o'zimni qo'shnim hamsiyamni mototsikli. Mana Ij Jupiter 5 ga barter bo'ldi. Bu mototsiklni yaqinda yangi motor qilgizgan. Motor yangi qilingan akajon. Obkatkadan chiqqan, bir 2 oy bo'ldi motor qilinganiga. Endi shu mototsiklni mana bizga o'tdi. Biz sotyapmiz aka. Mana motor joyida. Mana yurishlari yaxshi, korobkalari joyida aka. Akkumulyatori yangi aka. Mana hech qanaqa rasxodi yo'q aka. Mana bu oldi baloni endi eskiroq bo'lsa ham rossiyskiy aka. Mana arqa baloni aka, arqa baloni yaxshi, rossiyskiy aka. Mana hozir yurg'izib beraman, motorlarni ham quloq solib ko'rasiz. Motorlarini ishlashlari aka. Gaz otishlarini ko'ryapsiz. Motor yaxshi akajon. Yangi motor bo'lgan, sal gaz ko'taryapti. Mototsikl ishonchli, xudo xolasa xijolat qilmaydi. Mana svetlari yonadi aka. Mana svetlari, mana danni ближний, mana поворот. Поворот. Signal endi mashinaniki qo'yilgan ekan, mototsikl o'zinikidan qo'yish kerak. Yaxshi cho'mayapti. Mana motori tovida aka. Mana motorlarda hech qanaqa ovoz yo'q aka. Yurishiga bemalol garantiya beraveramiz aka. Bemalol olib borib haydayverasiz. Agar yoqsa sizga, yoqmasa bizga. Faqat sirazi bir kun, 2 kunda hal bo'lish kerak bu ish. Unaqa bir haftadan keyin, 10 kundan keyin, 1 oydan keyin u siz qanaqa minasiz, qanaqa bas bizga qorong'ir akajon. Mana oldini ko'tarasizmi, orqasini ko'tarasizmi, minib ko'raverasiz aka. Mototsiklga javob beramiz motoriga. Mana endi bu mototsiklimiz narxi akajon 5 million so'm. Endi uzoqroq olib kelsangiz, dastavkasini mayli ichida qilib beramiz aka. Mana shu mototsikl aka. Endi telefon nomerlar 90lik 776 00 72 akajon. Mana 5 million so'm uzoqroq olib kelsangiz, dastavka ichida aka.